Bo'ladi. Nasiba, botib kelding. Nima uchun o'zing solib qo'yaman bo'lmasam? Shunaqa. Bo'pti, 2 million pulimdan qutuldim, mayli. Mayli, rahmat, ol. Voy, pulni sanab olaychi. Voy, voy, meni aldab ketdimi? Voy nomard! Черновик toza qog'ozdan ham qilmabdi, черновик lardan qilibdi. Shunda meni bu aldab ketdimi? 2 million pulga 250 000 berib, shoshmay tur hali. Voy nomard, nima qilganing bu? Sen meni hozir aldab ketdingmi, a? Hey, 2 million pulga 250ga kiydirdingmi? Hech o'zi oq qog'ozdan ham qilmabsan, черновик dan qilibsan. Insofing bormi? Voy, nima deyapti? Man sizga berib ham nima ikki martadan to'laydigan qilyapsizmi? Tavba qildim. Siz uyaling. Man sizga berib ketganimga yarim soat bo'ldi. Endi esib ko'rdingizmi pulni? Tavba qilsam. Mana qara, mana ko'p ham bo'lgani yo'q tashlab ketganingga. Shular sanasam, mana orasi. Qaragi, insofing bormi? Qanaqa qilganing, nima qilgan ishing bu? Voy, man sizga shu pulni beribmanmi? Voy, adashib ketibman. Bunichi, mana sizga 200 dollar olib chiqyotgandim. Nasiba, nega boshqacha tushunasiz? Voy, hozir yana mani kiydirmoqchimisan? Ay, 200 dollar ekan, mayli, lekin maydalasam ortig'ini bermayman. Bu mani ustimdan kulganing uchun, boshqa gap, mayli. Uf, o'xshamadi, nomerim o'tmadi. Eplolmadim deb bekorga 200 dollarga tushganim qoldi. Issiq.